Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjir Pay – moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari, 24:7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjir Pay – Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 20 fevral kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 36 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 169 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 216 941 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 0,10 so'mga pastlab, 1 yevro 14 359 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 435 990 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,14 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 158 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 158 950 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,03 so'mga ko'tarilib, bir qozoq tangasi 24 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 24 790 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.